Yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash bilan bog'liq qonunlarga kiritilayotgan o'zgartirishlarga oid 5 ta muhim o'zgarish haqida ma'lumot berib o'tamiz. Demak, ketdik. Birinchi, bundan buyon yo'l harakati qoidabuzarliklari bo'yicha 1 yil davomida jarima ballari hisoblanadi va bu ballar 1 yil davomida 12 balldan oshgan taqdirda haydovchi transport vositasini boshqarish huquqidan mahrum qilinadi. Ikkinchi o'zgarish. Avtomobillarning davlat raqam belgilari qalbakilashtirilganligi uchun bazaviy hisoblash miqdorining 50 baravaridan 100 baravarigacha miqdorda jarima yoki 3 yilgacha ozodlikdan cheklash yoxud 3 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanadi. Bunday huquqbuzarliklar mansabdor shaxslar tomonidan sodir etilsa, bundan-da og'irroq jazo choralari belgilanadi. 3-chi o'zgarish. Endilikda fotoradar yoki videokamera orqali huquqbuzarlik aniqlangan taqdirda hozirgidek mashinasini ijaraga bergan yuridik shaxs emas, balki avtomobilni ijaraga olgan haydovchi jarima to'laydigan bo'ladi. 4-chi o'zgarish. Siqilgan tabiiy gazda, suyultirilgan neft gazida yoki dizel va gazsimon yoqilg'i aralashmasida ishlaydigan transport vositalaridan foydalanganda xavfsizlik qoidalarini buzganlik uchun fuqarolarga bazaviy hisoblash miqdorining 5 baravari miqdorida, mansabdor shaxslarga esa 10 baravari miqdorida jarima solinadi. Va nihoyat 5-chi o'zgarish. Endilikda avtomobilni drift, shaxmat usulida haydashni yaxshi ko'radigan haydovchilar yo'l bezorligi bilan bog'liq huquqbuzarlik qilganlikda ayblanadi. Boshqacharoq aytganda, yo'l harakatining boshqa ishtirokchilari xavfsiz harakatlanishiga tahdid soladigan yoki ularga nisbatan hurmatsizlik qilingan taqdirda huquqbuzar transport vositasini boshqarish huquqidan 1 yildan 2 yilgacha muddatga mahrum qilinib, bazaviy hisoblash miqdorining 25 baravari miqdorida jarimaga solinadi. Yo'llarda ehtiyot bo'ling, o'zingizni asrang.